Navoiy viloyatining Xatirchi tumani, Oltinobod mahallasi, Navandak qishlog'i bolalari xavfli bo'lsa-da, uzoqni yaqin qilayotgan qo'lbola ko'prikdan o'tib maktabga borishardi. Ijtimoiy tarmoqlarda bu haqda xabar berilgach, mutasaddilar ko'prikni olib tashlashdi. Tabiiyki, qishloq bolalari endi maktabga qanday boradi degan savol tug'iladi. Muxbirimiz vaziyatni o'rgandi. Mana o'sha ijtimoiy tarmoqlarda mashhur bo'lgan Navoiy viloyatining Xatirchi tumani Oltinobod mahallasi Navandak qishlog'idagi bolalar maktabga o'tib qaytuvchi ko'prik. Bugun biz bu yerda bo'lganimizda ko'rdikki, ko'prikni ayni paytda olib tashlashgan. Endi qo'lbola ko'prik yo'q. Bolalar maktabga qanday qatnaydi? Qishloq ahlini bugun ana shu muammo qiynamoqda. Mana bilishimizcha, kuni kecha ko'prik qo'parilgan, yerga olingan. Shungacha mana shu qo'lbola ko'prikdan bolalar qatnagan. Qatnashyapti. Lekin hozirgi davrda o'zimiz avtomobillarim, mashinalarim bu yerdan o'tish imkoniyati yo'q. Hamma narsa cheklangan bo'ladi. Sel kelsa, suv ko'proq suv kelib qolsa, hamma narsa cheklanamiz hududda. Demak, sel kelgan kuni bolalar maktabga bormaydi. Kelolmaydi. 2000-yinchi yillar atrofida kelgan sel tufayli bu pastroqda edi, sinf ikki bo'linib ketdi. Keyin 8 yillar oldin bu narsani yana biz tiklab, qul kuchi bilan pul yig'ib, xalq aholi yerga bolalarga sharoit qildik. Hech qanaqa mahalla, hech qanaqa hokimiyat aralashmayapti bu narsaga. Hozir buni mana bunday qilsa bunday bo'lmaydi degan masala noto'g'ri gap. Har qanday katta suv yo'lidan ham bitta osma ko'prik bo'lsa ham qilib berishga mumkin u. Bizlar shuni qilayotgan o'sha 2008 yil kelgan ofat ham shaqqacha suv chiqib ketdi, lekin bu mushay qilgan yo'q edi. Endi kecha kelib turib kran bilan otib tashlab ketyapti, bo'lmaydi bu deb. Soydan may oyigacha suv o'tib bo'lmaydi. O'qishdan ko'prayapti bolalar. 3 yil oldin ham masalan meni o'zim ko'tarib bu masalani. Kelgan jurnalistlar hech qanaqa natija yo'q. Tuman favqulodda vaziyatlar bo'limi boshlig'i esa qo'lbola ko'prikning olib tashlanganini bu qadar katta muammo hisoblamaydi. Sel mavsumi asosan bahor oylarida agar kuchli yomg'ir yog'sa, u sel kelish xavfi bo'lishi mumkin. Lekin hozirgi kunda bolalarning maktabga borishi, qatnashi shu kechov yo'llari soyda orqali o'tilaveradi, suv bo'lmasa. Tasvirda ko'rib turganingizdek, qishloqning yo'llari ham ta'mirtalab ahvolda. Elektr ta'minoti darajasini qo'lbola simyog'ochlardan ham bilish mumkin. Oltintepa mahalla fuqarolar yig'ini hokim yordamchisining aytishicha, hududda ishlab chiqarish tugul xizmat ko'rsatish ham yo'lga qo'yilmagan. Demak, bandlik ham shunga yarasha. Bundan ham battar ko'prik bor, ko'rishlaringiz mumkin degandan keyin biz mana shu o'nqir, chunqir, toshloq, qumloq yo'llardan yurib kelib, mana bu ko'prikni ko'rdik. Buni bilmadim, endi qishloq ahli ko'prik demasa, biz buni ko'prikligini ham tushunmas edik aslida. Bu yerda ham biz aholining haqli e'tirozlariga guvoh bo'ldik. Mana shu yilim 2 marta keldi, 2 marta kelganda bir tozalovdik. Buni tekislovdik, yana bir kelganda shuni yo'q qildi. Demak, 2 marta sel keldi. 2 marta keldi shu yil. 2 marta hozir buni 2 marta qildik, endi hozir to'xtab turibmiz. Bunga xarajatiga yana chidaymaymiz. Nevaralar bilan birga arang bizning yonimizga kelgan onaxon esa sel va toshqinlar paytida bolalar maktabga bora olmasligi tugul, to'lg'oq tutgan onalar tug'ruxonaga borishga imkon topmasligini aytdi. Iloji bo'lmay qoladi o'tishga ham. Uyda tug'ilyaptimi chaqaloqlar? Ko'p, mana kelinchagim uyda tug'di. Masalan, o'zimiz ham baqa ishga, bozorga borsak qiynalib o'tamiz. Mashinalar ham manaqda aylanib o'tyapti, mashinalar ham o'tilmay qolyapti. Biz muammoga yechim izlab Xatirchi tuman hokimligida bo'ldik. Matbuotga chiqqandan keyin o'sha zohoti tuman MCS bilan borib urgandik joyida. Xalqi o'zi tomonidan noqonuniy qurilgan qurilma. Umuman xavfsizlik choralariga to'g'ri kelmay ekan. Tuman favqulodda vaziyatlari bilan ko'prikni olib tashladik yerda. Xalqi o'tish uchun hozirda o'sha kechuv yo'llari bor. O'tgan yil ham bir iyul oylarida murojaat bo'lgandi. Bu murojaatdan keyin MCS bilan borib urganib ko'rdik. Bu vaqtda o'zi 22-yilda inisiya dasturi shakllanib bo'lgan edi, loyiha hujjatlari qilingan edi. Ko'prik qo'yishda o'zi imkoniyati yo'q, chunki katta patokda suv keladi. U yerda faqatgina dukur deyiladi, nimani kechuv o'tib qismi. O'sha beton bilan uni bizlar 2023 yilga loyihasiga qo'yishga rejalashtirdik. Hozir loyiha oldi hujjatlari qilinyapti. Bundan tashqari mana ochiq byudjet portali chiqqan. O'zimiz ovoz berdik. Bizlar mahallaga, o'sha mahalla oqsoqollariga, o'sha hududdagi maktabgacha ta'lim muassasalariga aytdik, o'sha ovoz yig'ilsa, bizlar 2023 yilda emas, 22 yilda shu ishlarni amalga oshirsak, bizlarda imkoniyatimiz bor. Chunki mana 43-qaror chiqqan, demak, shunga asosan birinchi manbasi aniq bo'lmasdan,
loyiha smeta hujjatlari to'liq qilinib, ekspertizadan o'tilmasa, bironta joyda obyektda ish boshlamaymiz. Xullas, Navandakda bajarilishi lozim bo'lgan yumushlar odamlarning haqli e'tiroziga sabab bo'layotgan muammolar bir talay. Biz hozircha tuman mutasaddilarini bu haqda xabardor qildik xolos. Ularning vaziyatga munosabatini, ya'ni muammolar yechimiga qanday yondashganini esa mavzuga yana qaytganimizda ko'ramiz.